Üçte meveli daraxt kurishning ta'birlari. Tushda ko'rilgan daraxt qanday mevali daraxtligiga qarab turlicha ta'bir qilinadi. Tushda anor daraxtini ko'rish foydali va badavlat kishiga, bodom daraxti esa go'zal hamda sohibjamol ayolga ishora bo'ladi. Tushda ko'rilgan yong'oq daraxti aziz va olijanob insonni, jida daraxti esa ruhi yengil hamda ulug' bir olimni bildiradi. Tushdagi olma daraxti kasalmand kishiga, olxo'ri daraxti esa barchaga yordami tegadigan tabibga dalolat bo'ladi. Tushda xandon pista daraxtini ko'rish badavlat, lekin baxil bo'lgan insonni, xurmo daraxtini ko'rish esa aziz va ulug' bir kishi bilan uchrashishni bildiradi. Tushda ko'rilgan shaftoli daraxti sharmu hayoli kishiga, o'rik daraxti esa foyda keltiradigan insonga ishora bo'ladi. Shuningdek, tushda mevali daraxtlarni turli vaziyatda va turli holatlarda ko'rish tush ta'birining turlicha bo'lishiga olib keladi. Tushda ko'rilgan mevalarni iste'mol qilish va ularni shirin ekanligini his qilish bu yaxshilikka, iste'mol qilingan mevalarni ta'minordon yoki bemaza ekanligini bilish esa noxushlikka dalolat bo'ladi. Aziz do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling va rolikka like orqali baho bering.